Pul topyapsanmi? O'yna, yayra, maza qil. Hamma bilsin, hamma sezsin. Haqiqiy erkak faqatgina o'zini topgan puliga mazza qiladi. Yayraydi ichi. O'zini topgan puliga nimadirdir zaft etsa. San bilan man pul topish yo'liga minnatdan qochib kirganmiz. Har bitta begona dasturxonni, har bitta kosa ovqatigacha minnati bo'ladi, esingdan chiqarma. Har bitta yaxshilikni minnati bo'lganidek. Hali Xudo xohlasa halollik bilan hammasiga erishamiz. Uylarni rozi qilamiz, mashina, uy joy hammasini qilamiz. Do'sti ko'p odamlarni ko'chadan qarzi ham ko'p. Lekin do'sti kammi, boyligi ko'p. Inshaalloh hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Eng muhimi, birovdan tili qisiq joyimiz yo'q. Kambag'alni puli bo'lmasa ham g'ururi tog'lardan baland bo'ladi. Hech qachon umidni cho'ktirma, og'ayni. Hali Xudo xohlasa hammasi zo'r bo'lib ketadi.